Bir shifokor hikoya qiladi. Bir bemorim bor edi. Yosh qiz bo'lishiga qaramasdan saraton kasalligiga chalingan edi. Qo'limizdan kelgancha bor imkoniyatlarimizni ishga solib, davolashga harakat qilardik. Shu yo'sinda 5 yil davolanish kerak edi. Oradan 4 yil o'tib, 4-chi yil davolanayotgan payti uzoq shaharda yashaydigan bir qarindoshiniga borib kelishga izn so'radi. Uni sog'lig'i ko'tarmasligini tushuntirdim, lekin qo'yarga qo'ymasdan yalinib turib oldi. Samolyotda borib kelish sharti bilan rozi bo'ldim. Lekin u qizni samolyotga chiptaga pul yo'q ekan. Avtobusda ketibdi. Aksiga olib, avtobus yo'lda avtohalokatga uchragan. 6 soat qiz sovuqda qolib ketgan. Sovuq shu darajada sovuqda qolganki, suyak-suyaklari yotib ketgan sovuq, ichki a'zolarigacha o'tib ketgan. U qizni og'ir ahvolda uyga olib keldik. Ahvol ancha og'irlashdi. O'sha kundan boshlab yana davolanishni davom ettirdik, lekin ahvol ancha og'ir, hattoki gapira olmaydigan holatga kelib qoldi. Uni yoniga tez-tez borib turardim. Doim xabardor bo'lib turardim. Bir kun mendan xafa bo'lib qoldi. "Men sizdan xafaman" deb qoldi menga. Sababini so'rasam, "Menga islomni o'rgatmaysiz" dedi. Bu islomni o'rganish uchun astoydil bo'lish kerak deganimda, "O'rgating" dedi menga. "Xo'p" dedim-da, o'sha kundan boshlab iymon va islom haqida o'zim bilganlarimcha o'rgata boshladim. Keyin bir kun mendan so'rab qoldi. Oxirgi soniyalarda o'limim kelgan paytda nima deyishim kerak deb mendan so'rab qoldi. "Endi senga iymon kalimasi og'irlik qiladi. Chunki arang gapiryapti. Iymon kalimasi og'irlik qiladi. Sen Alloh Muhammad desang bo'ladi" deb javob berdi. Va yana so'radiki, Azroil haqlarini so'radi, Azroil alayhissalom haqlarini. Men aytdimki, "Azroil alayhissalom bir farishta. Sen hech ham qo'rqmagin. Inshaalloh senga go'zal suratda ko'rinadi" deb javob berdi. Oradan kunlar o'tdi. Bir kun menga telefon qilib, qizda ahvol og'irlashganini aytishdi. Shoshib borsam, kech qolgan ekanman, afsuski. Qizni joni uzilib bo'lgan ekan. Lekin xizmatchi ayol menga uni oxirgi o'lim oldidagi bo'lgan voqealarni aytib berdi. "Yo'q, bo'lmaydi, mumkin biz" deyishimizga qo'yarda qo'ymas, o'rnidan turdi-da, tahorat olib ikki rakat namoz o'qidi va yana o'rniga yotdi va o'limidan oldingi oxirgi so'zi, "Doktor kelsa aytinglar, Azroil alayhissalom u menga aytgandan ko'ra ancha go'zalroq ekan" İnşallah Allah barchamizga Azroil alayhissalomni güzel suratda ko'rishni nasib qilsin.